Sırrını yu aşkarını bileydiğin zat. Kim? Allah. Şu bazıda hayatta şunaki insanların eşitip kalemiz geplerini. Bazıları hazırlaşıp gepiredi. Bazıları hakiki manada gepiri uğradı. Oranı kegende eğitimden ihtiyat bulayım. Ozum bu Xudo sana miymanu, lekin ko'p narsani avvaldan bilaman deydi. Bu yaxshi gap emas bu. Bu hazırlaşıp ama aytiladigan gap emas. Ye siz gapingiz to'g'ri chiqdi, men devor ortidagini bilaman deydi. E baloni ham bilmaydi. Aytgani to'g'ri chiqib qolgan bo'lishi mumkin, folbinga o'xshab. Lekin o'zi aslida ichida nima dardi borini bilmaydi. Qanaqa qilib devor orqasidagini biladi. Ko'r o'zingni ichingdagi dardingni. Kasal bo'lsa doktorga boradi, qatimdir og'riyapti, ko'rib bering deb. Bilsin, bilmaydi. Lekin xalqning oldiga chiqqanida endi xudoligim yo'q-u, lekin men ko'p narsani bilaman. Aytuvdim shuni deydigan insonlar ehtiyot bo'lsin. Sirni, oshkorni avvaldan va keyin bo'ladigan narsani biluvchi zot Alloh. To'g'ri, avliyolar, payg'ambarlar bashorat bergan, Alloh taolo ularning qalbiga solgani uchun. Ular ham vallohu a'lam deyishgan, Alloh biluvchi degan. Chiqib olib men avliyoman, mandayimday demagan, qo'rqqan ular. Chunki g'aybiyatni bilish Allohga bandasi emas. Illo Alloh o'rgatgani, bildirgani, qalbiga solganini aytadi xolos. Demak, Alloh taolo sizu bizni qalbimizni o'tib ketayotganini ham biladi. Tilimizga oshkor qilmaganimizni ham biladi va oshkor qilganimizni ham biladi. Demak, u zot ibodatga haqli bo'lgan zotdir.